Ya bo'lishi mumkin emas, 59 ming so'mdan 32 tali smart televizorni 24 oyga berish bu aqlsizlik. Xullas, mana shu ko'rayotgan Sonar televizoringlar 59 ming so'mdan zavod bo'ladimi, sex bo'ladimi, man qilib berayotgan narxni qilib berolmaydi. 60% chegirma. Bitta televizor bilan cheklanib qolmaganmiz, mana shu ko'rayotgan modelinglar ham hammasi 60% dan 40% gacha chegirmaga tushgan. Ham ko'rayotgan полуавтоматinglar Premier bo'ladi. 10 yil garantiya beriladi motoriga. O'ziga 3 yil kafolat beriladigan narx-navosini aytib o'taman, aniq boshqa joy bilan solishtirib ko'ring, maniki arzon chiqadi. Narx-navosi atiga 69 ming so'm. Ariston Storm ko'rayotganinglar qalin bo'ladi, 108 lik bo'ladi, нержавейка bo'ladi, narx-navosi 89 ming so'm 40% chegirmada. Eng katta chegirmamizni ayollarimizni, onalarimizni maza qilib ishlatadigan, yengillashtirib beradigan avtomat kir yuvish mashinasi bo'ladi. 10 yil kafolatda bo'ladi. Past tokka ham ishlaydi, narx-navosini aytib o'taman. 149 ming so'm 50% скидка da. Akalar, ko'proq ma'lumot olmoqchi bo'lsanglar, pastda nomer qoldiraman. Aloqaga chiqinglar, eng zo'rini sizga ulashdim, siz yaqiningizga ulashib qo'ying. Texnobrendda hamma filialda xuddi shu aksiyamiz davom etadi. Eng zo'rini sizga ulashdim, ko'rganda ko'rishguncha.